Kutib olishmadingmi? Ke, bormisan? Bormisan, Aziz? Har doim kech qolib kelasan. Oshna, bilasan-u, katta farzandman. Onamni ibtollikka tashlab kelgan edim. Jahon ko'rinmaydi. Bu safar Jahonni chaqirmadik. To'g'ri qilishsan, chaqirmang. O'zi kelgani bilan katta ketishdan boshqasiga yaramaydi. Shuncha pul topgani bilan, shuncha tanish bilishi bo'lgani bilan senga foydasi tegdimi? Yo senga tegdimi? Yo senga tegdimi? Misol uchun, menga foydasi tekkan edi. Unga izzat bo'lsa bo'ldi. Bizni mensimaydi. Million туда, million сюда qilib yurishibdi-da ular. Izzating ham bir go'r. Ularni boridan yo'g'i yaxshi. O'zi bu yerga ibtollik qilgani keldingmi, yo g'iybat qilgani keldingmi?